Xabar qilishda davom etamiz. Oliy Majlis Senati raisining Indoneziya Respublikasi Parlamenti Vakillar palatasi Spikerining sanoat va taraqqiyot masalalari bo'yicha ўринбосари Rahmat Gobel bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. So'nggi 4 yilda O'zbekiston va Indoneziya o'rtasida barcha sohalarda, jumladan parlamentlar o'rtasida hamkorlik yangi bosqichga ko'tarildi. Indoneziya parlamenti vitse-spikeri so'zining avvalida O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni yuqori baholab, prezidentimiz rahbarligida tarixiy yodgorliklarni saqlash, islom dinini hamda boy madaniy merosni o'rganish bo'yicha ulkan ishlar olib borilayotganini alohida e'tirof etdi. Tomonlar savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikning foydalanilmagan katta salohiyatini qayd etib, ikki mamlakat uchun ustuvor bo'lgan yo'nalishlarda aniq qo'shma loyihalarni amalga oshirish orqali samarali hamkorlikni chuqurlashtirish va kengaytirishdan manfaatdor ekanliklarini bildirdilar. Muzokaralarda Indoneziya parlamentining rahbarini mo'g'ini Gobel janoblari aniq loyihalar bilan, takliflari bilan chiqdi. Indoneziya investorlarining O'zbekistonga qator sohalarda tekstil, kimyo sanoati, turistik infrastrukturani rivojlantirishga yo'naltirilgan loyihalarda to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar bilan qatnashishga qiziqishni bildirildi. Bunda albatta Indoneziya parlamenti va parlamentlararo hamkorlikning ahamiyati ham alohida kasb etadi. Ishonamizki, bu hamkorlikning kelajagi porloq, chunki bilamiz, hozirgi kunda iqtisodiy hamkorlikda Indoneziya bilan hamkorligimiz salohiyati to'laligicha o'zlashtirilmagan va bilamiz, uning istiqbollari juda baland. Shuningdek, muzokaralarda mamlakatlar o'rtasidagi madaniy-gumanitar aloqalarni yanada kengaytirish, ta'lim loyihalarini rag'batlantirish, talabalar hamda o'qituvchilar almashinuvi, ilmiy akademik faoliyat, tibbiyot, ziyorat turizmini rivojlantirish masalalari tilga olindi. O'zbekiston va Indoneziya parlamentlari palatalarining tegishli qo'mitalari o'rtasida aloqalarni yo'lga qo'yish muhimligi qayd etildi. Uchrashuv davomida O'zbekiston-Indoneziya hukumatlararo komissiyasi faoliyati samaradorligini oshirish masalalari ham ko'rib chiqildi.